Çegara zona bugün için bizim yeni qo'rg'on tumanidan 55 km uzoqlikda joylashgan. Namangan viloyati markazidan ise 70 km uzoqlikda. Hozirgi kunda ham buni oldin ham bar bir shu xalqimizga sidqi bilan xizmat qilish, ularni rozi qilish. Ya'ni mana shu tibbiyotga bo'lgan ihtiyojini qondirish ularni. O'zimdan boshqaga qo'pol qilayotganda men hali maqtamoqchi emasman, lekin tibbiyot birlashmasdan nariga kamroq chiqadi. Endi Kuşada kürgün kurup stakkesi yan bu. Doyala bor navaçiliydi. Aslı hame şaralıydı bu. O çıgır yordam kürsetişki. Şu ayollarımız, balılarımız sağ olası, biz tinç bulamız. Hayatımız paravan buladı. Aşı balı için, ayollu için, halkımız için yürümeyiz. Kepsalar. Rahmat. Barbir savollar bo'lishi aniq. Men Yangiqo'rg'on tuman tibbiyot birlashmasining rahbari Ahmedova Ayla Ro'zbayeva bo'laman. Umumiy vrachlik faoliyatim 32 yil bo'ldi. 32 yildan beri mana shu Yangiqo'rg'on tuman tibbiyot birlashmasida tug'ruq bo'limida ishladim. Ma'muriyatda onali bolali bo'yicha o'rinbosar bo'lib ishladim. Tuman tibbiyot birlashmasining rahbari bo'lib ishladim. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi onali bolali bo'yicha o'rinbosari vazifasida ishladim va hozirgi kunda 20 yil avgust oyidan beri mana yana Yangiqo'rg'on tuman tibbiyot birlashmasining rahbari sifatida ish olib boryapman. Endi faoliyatimdan bir savollar berasizlar. Faoliyatimga bog'liq narsalar tuman geografik joylashuv nuqtai nazaridan chegara hududida joylashganmiz. Shimolda, bari shimoliy tomonda ozgina sovuqligi bor, o'ziga xosligi. Kelganda bildik. O'ziga xosligi, sovuq boshqa nimalarga nisbatan 10-15 gradusga farq qiladi. Shuning uchun ham sal qish ertaroq boshlaymiz bu joyda. Yangiqo'rg'on tumanida 232 mingdan oshiqroq aholi istiqomat qiladi. Mana shu 232 ming aholiga biz tuman tibbiyot birlashmasida bitta markaziy shifoxona. Markaziy shifoxonada 6 ta katta ixtisoslashgan bo'limlar bor, hamda 2 ta hududiy bo'lim, mana hozir turganimiz Nanay hududiy bo'limi, Zarkin hududiy bo'limi bor. A bundan tashqari 18 ta birlamchi tizim muassasalari bor. Ya'ni 7 ta oilaviy poliklinika, 1 ta ko'p tarmoqli markaziy poliklinika hamda 10 ta oilaviy shifokorlik punktlari. Shifokorlik punktlarimiz oldin mana optimizatsiyadan keyin yana muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan 4-tasi yana qaytadan ochildi. Mana mana chegara hududida ham Qayroq oshipimiz, O'zak oshipi ham chegara hududida joylashgan, Begavot hamda Ko'kyor oshipilari tushganda mana bularni qaytadan faoliyatini tiklash bo'yicha bu masalaning yechim topib 10 taga yetdi. Mana shu tizimda o'zi jami 2500 dan oshiqroq tibbiyot xodimlari, ya'ni jamidan tibbiy xodimlar ham 219 nafar vrachlar 1600 nafar o'rta tibbiyot xodimlari qolgan hali xodimlarimiz xizmat qiladi. Mana shu aholiga xizmat qilamiz. Asosiy vazifamiz nima? Asosiy vazifamiz hozirgi kunda ham mana oldin ham baribir shu xalqimizga sidqi bilan xizmat qilish, ularni rozi qilish. Ya'ni mana shu tibbiyotga bo'lgan ehtiyojini qondirish ularni. Mana muhtaram prezidentimiz savol bergandilar. Tibbiyotda nima pulli, nima pulsiz? Qachon rozi bo'ladi degan masalaga qo'ygandilar-da. Bizi asosiy nima misol mana inson qadri 3 yilda ham, mana hozir kunda ham islohotlarimiz hammasi inson qadri uchun. Mana shu inson qadrini ulug'lash, fuqarolarimizdan kelgan murojaatlarni tinglash, uni masalasiga qarab to'g'ri yechimini toptirib berish. Agar yechimi qo'limizdan kelmasa, tegishli joylar bilan buni yechimiga yordam berish, choralarni ko'rish hamda mana shu xalqda nima tibbiyotga yana ehtiyoj bor. Nima yana yordam qilsak yoki misol takliflar bo'lsa, men bajondir ularni qabul qilaman. Mening ish rejimim o'zim uchun ertalab 7:30 da ochiq gap ishxonani aylangandan keyin 8 dan 10 gacha har kuni fuqarolarni qabul qilaman. 10 dan keyin hududlarga chiqaman, boshqa bir masalalarni yechaman, lekin 5 dan keyin kelib bir xonadagi hujjat ishlari boshqa ular bilan shug'ullanaman, lekin har kuni 2 soat fuqarolarni qabul qilish bu kunlik mening uchun norma. Shu o'rinda kunlikdan tashqari. Shu o'rinda gapingiz bo'ldim. Shu gapirgan gaplaringizdan kelib chiqqan holatda menda savol paydo bo'ldi. Muhtaram yurtboshimiz ham ta'kidlayapti, sog'liqni saqlash vaziri ham ta'kidlayapti. Rahbarlar kamroq kabinetida o'tirib aholi bilan ishlash kerak. Tibbiyot birlashmasi rahbari sifatida Laylo opa bir kunda
Men uchun shu bo'yicha 1-2 soat vaqtingizni, demak, kabinetda o'tkazasiz. Kabinetda o'tkazaman. Sababi bu fuqarolarni bitta narsada muhtaram prezidentimiz bitta selektorda aytdilar-da, men shuni o'zim ishor qilib olganman. Har bir rahbar u katta bo'lishdan, kichik bo'lishdan qat'iy nazar, kuniga 2 soat vaqtini fuqarolar uchun sarflasin deganlar. Fuqaroni qabul qilsin deganlar. Men shuni o'zim ishor qilib olganman. Sababi agar shu 2 soatni 1 soatga davom etar ehtimol qabul qilmasangiz bu fuqaro birinchidan itirozga sabab bo'ladi. İkincidan boshqa distansiyaga chiqib ketishga majbur bo'ladi u. Hamma vaqtda ham birinchi rahbarni xohlaydi ular. To'g'ri, vaqtimiz bo'ladi, bo'lmaydi. Men bo'lmagan paytimda zamlar qabul qilishadi. Lekin har kuni shu 2 soatni odat qilganimni nimasida, intiqosida mana shu murojaatlarimiz o'zimdan boshqaga qo'pol qilayotganda men hali maqtamoqchi emasman, lekin tibbiyot birlashmasidan nariga kamroq chiqadi. Çünkü o şey yeç almadan narsamı uzun yetelayım ben. Yürüyün. Ben uzun obaram. O şey dinstansiyaya telefondayım balant ovozda gaplashama. O şey gaplashayotgan joyimda. Men fuqaro bilan birgaman. Shunga yordam qilaylik deb. Bosh son saqlash boshqarmasiga ham yoki bo'lsa viloyat muassasalariga ham rahbarlarga chiqamanki fuqaro ishonch hosil qilsin shuni. Hosil qilsanglar keyin boshqa joyga chiqmaydi. Hosil qilmasa, bunga ham kirdim de, o'tdi ketdi, anona aytdi, qo'ydi degan gap ketadi. Uning uchun fuqaroni oldi qilsangiz, keyin boshqa joyga ko'p murojaat qilavermaydi. Yechiladi-da, men aytganimdan keyin men iltimos qilaman, yoki bo'lmasa yo'naltirgandan keyin o'sha muassasaning rahbari ham bir e'tibor beradi. Shu bemorni qabul qiladi. Bemor sason ham bo'lmaydi. Ochiq gap, tortishga ovoragarchilik bo'lmaydi. Va shuning uchun ham fuqarolarni qabuli birinchi o'rindagi masala deb bilaman bu narsaga. Keyin ularning ehtiyojidan kelib turib masalalarning yechimi bor. Hamma masalalarga 100% yechim topilmaydi. Bugungi kunda birlamchi tizimdagi asosiy qiladigan ishlarimiz mana hozir prezidentimizning qarorlari asosida skrining tadbirlarini o'tkazilyapti. 40 yoshdan oshgan fuqarolarimizni bolalarning o'rtasida skrining olib boryapti. Anka skrining olib boryapmiz. Mana shu skrin mana yil oxirida boryapti. Sarhisob qilinadi baribir. Mana 11-oyimiz ham ketyapti. 12-chi oyda ochiq gap sarhisob oylik bo'ladi. Nima qildik, nimaga erisha oldik? Birlamchi tizimda qilgan ishlarimiz natijasi nima bo'ldi? Mana hudud kesimida 18 ta muassasa bo'ladimizsa, 18 ta muassasada fuqarolarimizni 4 ta guruhga bo'lganmiz. 1-chi, 2-chi, 4-chi guruhlar. 1-chi, 2-chi guruhlarimiz sog'lom bo'lar. 3-chi, 4-chi guruhlarimizdan aynan bizga murojaat qiladigan, ko'proq murojaat qiladigan, ularga biz e'tibor qiladigan guruhlar bular. Qaysiki 3-chi guruh mana dispanser nazoratdagilar, 4-chi guruhlarimiz yotib qolgan bemorlarimiz. Mana bitta haliga o'zimga yana bitta narsani shior qilganman. Qaysi hududda sayyor qabul qilib o'tkazadigan bo'lsam, sayyor qabul tugagandan keyin iloji bo'lsa o'sha joydagi hamma masalani yechish harakat qilaman va o'zim bilan birgalikda olib borgan mutaxassislardan birgalikda o'sha hududdagi yotib qolgan bemorlarning ro'yxatini olamanda. Hammasi ham boravermaydi siz oldingizga. Yotib qolgan timbol orqasidagi boradi. O'sha fuqaroni uyiga o'zim boraman. Ochiq gap yolg'on gapirmayman. 4,5 mingdan oshiqroq nogiron guruhdagi bemorlarimiz bor. Lekin u o'sha darajada emas, 148 da shunaqa yotib qolgan bemorimiz bor. Birinchi guruhdagi. Mana shu bemorlarga deyarli o'zim boraman. Bo'limdagi mana to'g'ri bo'limiga kirib ketyapmiz. Chap tomonimiz to'g'ri bo'limi, va ma'muriyat tomoni. Qizlar yaxshimisizlar? Namashir yaxshi o'tyaptimi? Nechta ayollarimiz bor? Hozirda 8 o'rinda. 3 ta homilador. Aynan bu 10 o'rin to'g'ri bo'limini endi bu yerda kishirgin ko'rib stavkasi ham bor, doyalar bor navbatchilikda. Asli hamma sharoit bor. Ochiq gap yordam ko'rsatishga to'g'riqacha bo'lgan davrga ham ko'cha qo'yganmizki, sababi hali ozgina davringiz ko'tarilgan. Ni markazda ham joy bir masalasi hal bo'ldi, shuning uchun bu joyda ham kishirgin qilamiz, nazorat qiladi. Ularni ham. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Qaraysizlar? Salom. Qabuldan shuni xulosa qildimki, o'zim qabulda ham, hududdagi qabullarda ham ba'zan hokimi qabullarga borgan, boshqa qabullarga borganlar, fuqarolarimiz ko'p qaytadan uchraganini ko'ramiz-da. Lekin uyga borganimda ba'ziga o'zimni ham yuragim ba'zida g'alati bo'lib, to'g'risi ham uyga borganda uyqum kelmaydi. Nimaga? Bu fuqaroni ko'rdim. Qo'limda ozgina yordam, haliga dori-darmon olib borgandim. Shuni ham o'zim xijolat qildim. Chunki baxtsiz hodisa tufayli
ertaroq mana ishlaydigan vaqtida yosh 40 dan o'tgan yigit avtovariya tufayli yotib qolgan, birinchi gunohligini olgan, CD qoplarini chiqarib qo'yilgan, mana nimalarini tashqarida parvarishga muhtoj oila deganda ayolini tasavvur qilingda. Qanoq qilib u boquvchisi yotib qolgandan keyin uni haligi parvarishlab unga mablag' yetkaza olaydi. Voyaga yetmagan bolalar bor. Ularni ko'rganda yuragim g'alati bo'ladi. Qo'limdan kelgancha yana o'shani ko'rsatib, yana o'shanga yordam berib, nima qilish kerak deb men to'g'risi telefonlarni olib telefon qilaman o'tirib. Ba'zi kech paytlarda o'tirib telefon qilaman ularga. I ularda ham mana mash hududda so'rashing ham mumkin fuqarolardan har birtasidan. Har birta hududda telefon raqamim bor. Bo'limlar tepasida ham, fuqarolarni uyida ham. Aytdimki, yarimgachami, ertalabmi, ozonmi, farqi yo'q. Telefon qilishadi, murojaat bo'lsa, men tayyorman. Demoqchi menga fuqaroning murojaatda uni yechimi birinchi o'rindagi masala mening uchun. Keyingi masalamiz mana shu tibbiyotga berilgan prezident qarorlari, farmonlarini mana shularning ijrosini ta'minlash. Ijrosini ta'minlashda qo'l ostidagi tibbiyot xodimlarining birgalikda yechimi qana bo'ldi? Ijrosi to'g'ri bajarildimi? Odamlar rozi bo'ldimi bu yechimdan? Davlatdan rozi bo'ldimi? Tibbiyot xodimidan rozi bo'ldimi? Ochiga ba'zida haligi sizlarga endi qanaqa tuyula bilmayman. Tibbiyot xodimlariga o'ta itiroz bo'lganda yoki bo'lmasam haqoratli so'zlar bo'lganda yuragim og'riydi. Ochig'ida yuragim og'riydi. Iloji boricha ularga tushuntirishga harakat qilaman, lekin tibbiyot xodimini ham yonimga olishga harakat qilaman. Nimaga? U ham ishlaydi. Vrach sifatida men qasam ichganimizda institutni bitirayotganimizda hech qaysi vrach bitta bemorni o'ldirib qo'yay yoki bo'lmasam noto'g'ri muolajalay deb qasam ichmaydi. Qaysidir ma'noda xatolik qilish mumkin, lekin hech kim qasdan shifokor unga qasdan nima qilmaydi fuqaroga. Va o'ylaymanki, bundan buyog'ida ham tumandagi tibbiyot sohasidagi nafaqat murojaatlar, balki xalqimizni farovonligi, yashash farovonligi yaxshi bo'lib, yashash farovonligi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, o'zingizdan salomatlik yaxshi bo'ladi. Bir-biriga chan basqa bor. Tinch bo'lsa uyi, oilasi mustahkam bo'lsa, yana salomatlik yaxshi bo'ladi. Bu uchchalanasin chambarchas bog'liq deb o'ylayman. Shuning uchun ham tuman xotin-qizlari bilan birgalikda tuman hokimiyatiga, hokimiyat tuman yoshlar ittifoqi, yoshlar nimasi bilan birgalikda ishlaymizki, hududlarda qabuldan boshqadami, mana shu fuqaroga nima? Va misol uchun boshqa tashkilot rahbari yoki bo'lmasam fuqaro menga chiqsa hech qachon chiqlanmayman. Mana shu masalaga yordam bering. Misol uchun yoshlar yetakchilari juda ko'p chiqadi menga. Opa, mana shu masalada yoshlarga yordam bering deydi. Bo'ldi deyman. Iloji bo'lsa o'sha hududga borganda o'sha aynan o'sha yoshga aytganini uyga borishga harakat qilaman. Nima yordam bo'lsa qo'limdan kelgancha qilib berayin debman. Chegara zona bo'lgan uchun bizning Yangiqo'rg'on tumanidan 55 km uzoqlikda joylashgan. Namangan viloyati markazidan esa 70 km uzoqlikda. Aynan Qirg'iziston chegarasi hududida turamiz. Mana 500 metrdan keyin Qirg'iziston hisoblanadi. Chegara hududida. Shu chegara hududda endi shu millat xalqiga ham, O'zbekistonniki ham, xalqiga ham xizmat qiladi. 55 o'rindan iborat bu shifoxona. Bu hozir qayerga keldik? Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanida Nanay hududiy bo'limiga. Ha, hududiy bo'lim. Nanay hududiy bo'limiga. Bo'limda bitta tez yordam shoxobchasi joylashgan, 20 o'rin bolalar bo'limi, 10 o'rin tug'ruq bo'limi hamda 25 o'rin ichki kasalliklar bo'limidan iborat bo'ladi. Aynan nima uchun qoldirganmiz? Optimizatsiya davrida 2008 yillarda 2013 yilgacha bo'lgan optimizatsiya davrida barcha hududiy bo'limlar qisqargan. Aynan mana shu Nanay bilan Zarkin hududiy bo'limini mana shu joydagi kelib chiqishi, joylashish geografiyasi, xalq xizmat qilish darajasi, aholi sonidan kelib chiqib turib, biz lozim topganmiz mana shu hududiy bo'limlarni saqlab qolishiga yuridik maqomi yo'q, lekin tuman tibbiyot birlashmasiga bo'ysunadi hamda shu moliyalashtirish ham tuman tibbiyot birlashmasining markazidan hisoblanadi, lekin shu bo'limlarni saqlashga majburmiz, chunki tug'ruq bo'limini 50 km pastga jo'natish aynan fiziologik tug'ruq bo'lganda ham yo'lda tug'ilib qolish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Masofa uzoq, shuning uchun bolalar bo'lmagan birinchi yordam ko'rsatish markazda qanaqa tashkil qilingan bo'lsa, hududiy bo'limda ham shu sharoitlar ham tashkil qilingan. Shifoxonada qiladigan hal ishlarimiz ko'p. Markaziy shifoxona aynan 2011 yilda shoshinch qabul bo'limi, hozirgi qabul bo'limlari xirurgiya bo'limlari bilan birgalikda yangitdan qurilgan.
Mana hozirgi kunda qabulxonaga aylandi. Lekin 13-yilli oxiriga borganda tuman tibbiyot bo'limasi biz to'liq rekonstruksiyadan chiqqan. Mana bugungi kunda nisbatan ta'mirga muhtoj bo'lib qoldi. Endi 1 yilda 36 ming, 37 ming fuqaro mana shu joyda maskanda shifoxonada davolanib ketadi. Buning orqasidan kelgan fuqarolar bor. Yaqinlari bor va keladigan kirib ketadigan mashinalarimiz bor. Demoqchimanki, buni ham nazorat yo'g'amiz. Bitta narsani maqtanishmas, lekin qanaqa deb tushunasizlar? Tashabbusli byudjet degan narsani kim nima desin desin, lekin men yoqladim. Nimaga deng? Oldin mana shu eng qiyin haligi joylarni, mana shu joylarni remontga tushirishga dasturga tushirishdan boraverardik. Moliyaga chiqamiz, hokimiyatga beramiz, boshqarmaga beramiz. Haligi nima qilib beringlar, dasturga tushirib beringlar. Endi viloyat bo'yicha tasavvur qilib ko'ringda. Mana misol uchun bitta tumanimda 23 ta 24 ta muassasa bo'ladigan bo'lsa, uni bittasini zo'rg'a olinardi. Bizga imkoniyat bo'ldi. O'zingizni to'pladingizmi? Oling deb mana o'tgan yili ochilib 2 ta nimada etapda yutdik. 2 milliarddan oshiqroq mablag'i o'sha paytda birinchi biz hali mana bekorga aytmadim shuni, dasturga tushganimizda bizning binolarimiz ichi hali mebeli tushmagan. Yangi hali dastur qabul qilingani uchun yangilik bo'lganda, bizdan keyingi tumanlarda hammasi mebellar bilan bo'lgan. Mana shu mebellar keyingi etapdagi 2-3 ta bo'limlarda bo'lgan, boshdagilarda bo'lmaganda yangi binolarda. Shunga 1 milliard 200 ga stol, stol, mana shunaqa mebel, divan, mana shunaqa narsalarni yutdik. Bir qismini hali qopol qilayotganda 100% bo'lmasa ham ta'minladik, yangiladik demoqchiman. O'sha 70-yildagi stol stullaydi ochig'i, shkaflaydi, o'shalarni yangilab oldik. Ikkinchisi markaziy shifoxonani ko'mirxonasi yordamchi xo'jalik bo'limlari o'ta abgor holatda edi. Investitsiya dasturida 15,5 milliardga o'sha paytda loyiha qilingan bilan bor yo'g'i 8 milliard 200 pul berilgan. 50% zo'rg'a berilganda qolgani mablag' yetmadi berilmagan. Asosan 6 ta bino rekonstruksiyadan chiqqan xolos. Yordamchi xo'jalik bo'limlari boshqalar hammasi qolib ketgan yangi holatda. Mana shu joyi ham 1 milliard 200 ga hali chiroyli qila odam kirsa, o'zingiz ham bag'ridilingiz ochiladigan holatga keltirib remont qildik. Buyul qilgan ishimiz mana shu tashabbusli byudjetdan 2 ta loyihada yana qurilish bo'ldi. Birinchisi mana qabul, shoshinch qabul bo'limimiz muhtaram prezidentimiz 74 insonli bayonlari bilan politrama markaziga aylandi. Ya'ni Kosonsoy, Yangqo'rg'on, Chortoq tumanlariga politrama markazi. Ya'ni uning ichida neyroxirurgiya, nevrologiya, kardiologiya bo'limlari, travma xirurgiya bo'limlari bor. Mana shu joyda mana bitta maqtanadigan joyim, vazirligimizni, prezidentimizni tashabbuslari bilan mana misol uchun qarorlar bilan MZKTA apparatini oldik. Hozir ishga tushirdik. Mana ko'ring, bir oycha bo'ldi, ishga tushirdik. Ochig'i o'ylanardim. Hokimni qabul qilgan narsalar bitirasiz aytaymi? O'zimga ko'p narsani xulosa qilaman qabuldan. Apparatga doktor yozib berdi, apparatga pulim yo'q. Viloyatga boradi 220 ming ekan. 220 ming pul bering deb hokim oldiga kiradi. Shu narsalarni ko'rib, mana shu bo'litrama markaziga tushganimizga ham xursand bo'ldim. Apparatni bepul, ya'ni davlatga qimmatga tushdi. Lekin xalqqa xizmatda bepulda o'rnatgan bu ham bitta yutuq bo'ldi. Keyingisi bolalar poliklinikasi, kattalar ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasining ichida bo'lsin deb qaror chiqardi prezidentimiz. Bu qarorni bajarishga qiynaldim. Sababi bizning bolalar poliklinikasi 56-yildagi raykom sayozi binosida o'tirardi. 1 km markazdan uzoqda. Mana shu binoni ko'p tarmoqli markaziy poliklinikaga kirsak, boshqa rayonlardan farqi misol kichikroq. Sig'dirdim, sig'dimadi emas. Shunday navbatimdan o'tirdi vrachlar. Aybit kecha bitta, bitta keyin bitta. Mana tashabbusli byudjet loyihasi hozir borsangiz ko'rasizlar, yangi bino qurilyapti. Dekabr oyi oxiriga xudo xohlasa ishga tushadi. Bundan tashqari politrama markaziga dializ bo'limini yangitdan quryapmiz. U ham ishga tushadi. Bu ham bizni bitta bu yilgi 2023 yildagi yutuqlarimizdan biri hisoblanadi. Bular ham hammasi xalqimizga yaxshilik uchun xizmat qilsin deb aytib qolaman. Xalqimizga sihat salomatlik tilayman. Hech qachon kasal bo'lishmasin. Faqat maslahat uchun kelishsin. Tibbiyot xodimlariga ham aytaman, maslahat bepul hamma vaqt. Maslahatni orqasida kasallikni oldini olish yotibdi. Xalqimiz hech qachon kasal bo'lmasin. Biz doim xizmatdamiz xalqimiz uchun. Thank you.